Hayitga go'sht ekanmiz-da. Qo'yi bor, nozi bor. Hayit keldi, dovur keldi. Hozir klient keladi. Чётко qilib уход qilishimiz kerak. Pomada mamadalaringni olib chiq. Ishlar yaxshi ekanmi? Voy, честно ekanmi? Честно hidi kelmaydi. G'arg'ara qilib yuborsin. Shampunni ishqala. Voy. Mani emas, buni cho'mil. Voy, endi bir xilchilarda. Menga bermagan mehringni qo'yga beryapsan a? Pul uchun. Ana, tayyor. Qo'y bor ekanmi? O, kelavering. Qo'y yo'q. Jozef bor, Jozef. Jozef? Buni oti bor. O'qigan oliy ma'lumotli. Qo'y o'qiydimi, brat? Bu qo'y emas, aka. To'g'ri, karantinda o'qigan, onlayn bitirgan. Sal qo'yga tortib ketadi-yu, lekin qo'y emas. Yo'q, e. Tishlari ham yuvilgan. O'zimiz yuvmaydigan зубной pastada yuvganmiz. Ha, sochlarini ham yuvamiz. Head and Shoulder rostmi, nima? Nima sholdaroz? Head and Shoulder. Ana. Nech bo'ldi, bos? 5000 ko'k aka. 5000 dollar? Ay, endi aka, hayit keldi, bir yilda bir marta keladi bunaqa kun. Bir foydalanib olish kerak-da. 300 dollar beraman, orting mashinaga. 300 dollar? Ha. Jozef, ketdik. Bu женский qo'ymi, мужской qo'ymi? Shahlo Ahmedovani полный konsertini ko'rib o'tiradi. Nima deb o'ylaysiz? A, мужик. Мужик bu. Aka, moni ko'ring. Iya. A, buni yana nima karomatlari bor? To'g'ri, qarang. Mahallada qayerda osh-bosh bo'lsa, ertalabda chiqib choy damlab xizmatni o'zi qiladi. Biror marta klubga kirmagan. Aka kechqurun 6 dan keyin umuman ko'chaga chiqmagan. Novvoy non yopadi. Shunaqa xamir qiladi. Keltirib qo'y. Xamirdan bitta qil topa olmaysiz. Men buni uyimga olib qo'ymoqchi emasman, buni so'yib yemoqchiman. Aka toza halol go'sht yeysizda. Kakiriz, qassobchilikka o'qitib qo'yganman. O'zini o'zi so'yib, go'shtlarni tozalab, ertalab tursa shashlik qilib qo'ygan bo'ladi. Akajon. Ey, mani qo'yim oliy ma'lumotli ekan. O'qishda o'qisa bolalar. Va senim. Sotmayman buni. Voy, Undan ko'ra kasha qiladi, bolalarimga qaraydi. Ushay qo'yimmi? Miyalari sal o'xshashda, to'g'ri tushunasiz aka. 5000 dollar. 5000 berammi deysiz? 5100 beraman. Ba, men tortmaymanmi?